Liriksmen efirda. Tayyormisiz uchishga? Hamdam olamiz, ham chiqamiz koinotga. Yangi yilda xush xabar, 5 kunlik dam. Prezident qarori kutilmoqda shu dam. Ketma ket bayram, mazza qilib yashaymiz. Oilaviy dasturxonni birga bezaymiz. 2026 mahalla yili bo'lar. Jamiyat yuksalib, ko'ngillar to'lar. Avlini endi yuborar sanatoriyaga. Sog'liqni tiklashga zo'r profilaktoriyaga. Tarixiylar bu O'zbekiston koinotda. Ilk kosmonavtimiz bo'lar parvozda. Sun'iy yo'ldosh uchadi, yulduzlar yaqin. Ajdodlarimiz ochgan osmon endi chaqin. Bizning bayroq ham endi orbitada turar. O'zbekiston nomi dunyo uzra yangrar. Yerdan osmongacha yangiliklar bizda. Muzday bilan qo'ling, gap emish shu sizga.